To'g'risini ayting, charchab ketdingiz a? Boshingizga tushayotgan kulfatlar, dardlar, g'amlar ichingizni to'kib yuboryapti, nurab ketyapti ichingiz. Ishlaringiz o'xshamay, rejalaringiz o'xshamay, nima qilaringizni bilmay qolyapsiz a ba'zida. Ba'zida nima uchun yashayotganingizni ham bilmay qolyapsiz. Ich-ichingizdan o'tib ketyapti a. Bir gap aytaman. Mana g'alayon bo'layotgan ichingiz bor-ku, qalbingiz. O'shanga shunchaki dunyo ekanligini eslatib qo'ying. Birodar, dunyo tugaydi-ku axir. Sizni g'amingiz tugamaydimi? Dardlar tugamaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Tugaydi albatta. Ishontiring. Ishontiring. Shunchaki dunyo. Bir kun emas, bir kun o'tib ketadi. To'g'risini ayting, charchab ketdingiz a? Boshingizga tushayotgan kulfatlar, dardlar, g'amlar ichingizni to'kib yuboryapti, nurab ketyapti ichingiz. Ishlaringiz o'xshamay, rejalaringiz o'xshamay, nima qilaringizni bilmay qolyapsiz a ba'zida. Ba'zida nima uchun yashayotganingizni ham bilmay qolyapsiz. Ich-ichingizdan o'tib ketyapti a. Bir gap aytaman. Mana g'alayon bo'layotgan ichingiz bor-ku, qalbingiz. O'shanga shunchaki dunyo ekanligini eslatib qo'ying. Birodar, dunyo tugaydi-ku axir. Sizni g'amingiz tugamaydimi? Dardlar tugamaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Tugaydi albatta. Ishontiring. Ishontiring. Shunchaki dunyo. Bir kun emas, bir kun o'tib ketadi.